Mavluda Mirsagatova Chirchiq shahrining Xudoybergan mahallasida istiqomat qiladi. Uning xonadoniga bor yo'g'i bir hafta oldin toza, iste'molga yaroqli ichimlik suvi keldi. Bungacha ular garchi shahar hududida yashasalar ham kanal suvidan ichib kelishgan. Iste'mol suvi bo'lmagandan keyin juda qiyin bo'lar ekan. Qiynaldik, ancha qiynaldik. Ayniqsa mana shu issiq kunlarda juda qiynaldik. Har qaytadan suv olib kelishga majbur bo'ldik. Kanaldan oldik yana shu suvlarni ichdik, tindirdik, ichdik. Juda qiynaldik. Xudoybergan mahallasida yashovchi Bayanaya Yo'ldoshova suvning uvolidan juda qo'rqadi. Sababi u va uning oilasi 40 yildan ortiq toza ichimlik suvisiz yashashga majbur bo'lgan. Men bu yerga 20 yoshimda kelin bo'lib tushganman. Sodan beri bu yerga suv chiqmaydin. Barlıq o yerdagi mahallaning bari kanaldan suv ichkemiz. Qaytadan bo'lmaydi degan ekan vodokanal bizga yordam berib suvni ochdik. Xudoyga shukr, jaman emas, o'zgan ham shukrchilik qilamiz. Ichimlik suvi aholi salomatligi, hayot sifatini ta'minlashda muhim manba. Shu bois bu masalaga alohida e'tibor qaratilib, manzilli loyihalar amalga oshirilmoqda. 22-iyul Prezident Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo, Namangan va Toshkent viloyatlarida ichimlik suvi ta'minotini yaxshilashga qaratilgan loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Strategiyada qabul qilgan masalalarimiz 87-90% yetkazish ichimlik suvi bo'yicha chora-tadbirlarni ko'ryapmiz. Katta pul beryapmiz. Juda katta loyihaga tayyorgarlik qilyapmiz. Biz agar vaqtida qilsak, odamlarga to'g'ri yetkizsak, mahalla raislari, mana mahalla komandasi desak bo'ladi, hozir komanda bor, ular ham o'zini dunyo qarashini o'zgartirsa, 89 ta mahalla va 590 ming nafar aholi ichimlik suv oladi va oqova suv xizmati bilan ta'minlanadi. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasida markazlashgan ichimlik suv qamrovini 87% ga yetkazish, 155 ta tuman markazlarida oqova suv tizimini yangilash maqsadi belgilangan. Surxondaryo, Namangan va Toshkent viloyatlarida rejalashtirilgan loyihalar shuning bir qismidir. Eng katta masala uylarda issiq sovuq suv kanalizatsiyasi joy-joyida bo'lish kerak. Mahalla raislari bilish kerakki, qanday katta masalani biz hal qilmoqchimiz. Iqlim o'zgarishi o'zini bu yil juda katta ta'sirini ko'rsatdi. Hammamizga. Shuning uchun odamlarda sharoitini yaxshilash bo'yicha, bu qurilishlarni tezlashtirish bo'yicha nima qilishimiz kerak? Ham suv yetkazib berish, ham oqova suvlarda ham ta'mir talabligini, shuni qanday qilib qilsak bo'ladi degan savol meni qiynaydi. Yangi yo'l, Angren, Chirchiq, Olmaliq va Bekobod shaharlarida oqova suv qamrovi 60% ga ham bormaydi. Bu ko'rsatkich Chust va Chinoz tumanlarida 3% bo'lsa, Mingbuloqda umuman yo'q. Oxirgi yillarda ushbu tuman va shaharlarda ko'plab uy-joylar qurilib, aholi soni yana o'sgan. Davlatimiz rahbari tomonidan ichimlik suvi haqida to'xtalganda albatta oqova suv mavzusiga ham to'xtaladi. Bu bejiz emas. Sababi tizimni yaxshilanmasa biz nafaqat kelajak avlod, balki tabiatni ham qolgan qismi, ya'ni hayvonot, o'simlik olamiga ham birmuncha zarar yetkazgan bo'lamiz. Taqdimotda mutasaddilar 3 ta loyiha bo'yicha axborot berdi. Bu loyihalar Surxondaryoning Muzrobod tumani, Namanganning 4 ta tumani, Toshkent viloyatining 7 ta shahar va tumanida amalga oshiriladi. Ular doirasida 660 km ichimlik va oqova suv tarmog'i, 4 ta suv olish, 7 ta suv tozalash, 12 ta oqova suv stansiyasi barpo etiladi. Birinchi navbatda albatta shu loyihalarni tez va sifatli bajarish bo'yicha o'zimizni mahalliy quruvchilar shu loyihalarda qatnashish to'g'risida topshiriq oldik va albatta shu yangi tizim qilgandan keyin pul yig'imi bo'yicha o'sha berilayotgan xizmatlarimiz uchun albatta aholi bilan birga ishlab, hokimlar, o'sha hokim yordamchilari bilan, mahalla raislari bilan birga odamlarga tushuntirib, shu pul qaytimini ta'minlab berish bo'yicha ham alohida topshiriq bo'ldi. Loyihalarning texnik iqtisodiy jihatlari muhokama qilinar ekan, prezidentimiz ular uchun suv manbai yetarlimi deya savol qo'ydi. Loyihalar doirasida kamida 30 yilga yetarli suv zaxirasini yaratish zarurligini ta'kidladi. Ixtiyor Siddiqov, Sardor Lutfullayev, Yangi zamon dasturi uchun maxsus.